Ko'chaga ko'rsangiz, alhamdulillah ro'molliklar ko'payib qoldi. Hijobliklar ko'payib qoldi, ko'zni quvontiradi. Lekin mana bu internet tarmoqlarda o'sha hijobli kiyib olgan, balkim ular ataylab kimmi tomonidandir uyushtirilayotgandir, uni orqasidan pul berib qildirayotgan allaqayerda bir fohishalarga buzuq qalbida na xudosi bor, na oxiratdan qo'rqmaydigan bir qizlarga pul berib qildirilayotgandir, uni biz bilmaymiz. Hijobliklarni har tugul yomon ko'rsatishlik uchun qilinayotgandir, uni biz bilmaymiz. Dinni zarar uchun qilinayotgan biz bilmaymiz. Nima bo'lganda ham Xudo bilib turibdi. Lekin hozir shunaqa qizlar ham ko'payib ketdi. Hijob kiyib olganda har xil o'yinlar, o'sha internet tarmoqlarida o'g'il bolalar bilan quchoqlashib bir hali internetga tarqatayotganlar bor. Ular bizga ularni dindor deb o'ylamaymiz. Ular kimnidir qo'lidagi bir qo'g'irchoq. Yana bir kitob chiqib opti-da, har xilligi arab o'yinlariga o'ynab o'zini butun ahvoli bir fohisha sifatda, yana nima deydi, biz karantinda zerikkanligimizdan shu ishni qiluvdik. Shunga savol beryapti, o'sha ifloska savol beryapti. Siz o'zi nimadan qo'rqasiz desa, nimadan qo'rqaman? Hali nimadan qo'rqishligini ham bilmaydi. Kimdan qo'rqishligini? Siz to'g'risidagi qancha odamlar negativ, masalan, fikrlar bildiryapti, yomon salbiy munosabatlar bildiryaptisa, ular ishi menga qizig'i yo'q deyapti. Juda qizig'i bor. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallamning huzurlaridan avval aytgan biz bir mayitni ko'tarib o'tishdi. Ko'tarib to qabristonga olib ketyapti. Orqadagi odamlar u odamni naqadar yaxshi ekanligi haqida gapirib ketishyapti. O'sha qabriston ketayotgan yaxshi odam edi, Alloh rahmat qilsin, undog'idi, mundog'idi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uchun vojib bo'ldi dedilar. Yana birozdan keyin ikkinchi odamni ko'tarib o'tdi, orqasidagi ketayotgan odamlar uni yomon odamligini gapirib o'tishdi. Payg'ambar sollallohu vojib bo'ldi dedilar. Sahobiylar, ey Allohning rasuli, nima vojib bo'ldi dedingiz? Avvalgisiga ham vojib bo'ldi dedingiz, keyingisiga ham vojib bo'ldi. Avvalgi insonning yaxshiliklari haqida, yaxshi inson ekani haqida gapirib ketayotdi. Vojib bo'ldi deganim, bu insonga jannat vojib bo'ldi dedim. Keyingisini esa yomonliklari, yomon inson ekanligi haqida gapirib ketayotdi. Vojib bo'ldi deganim, unga do'zax vojib bo'ldi deganligim deganlar. U o'ylamasin bu odamlarni bu bildirayotgan fikrlari bularga nisbatan bu do'zaxiga hujjat bo'ladi bu. Ertaga bu fikrlar uni do'zaxga tiqadi. Chunki haqiqatda uni qilayotgan gaplari, uni o'zini tutishligi musulmonchilikka zarracha ham aloqasi yo'q. Umuman dindan umuman aloqasi yo'q. Bilmayman, qaysi sho'ring qurgur ertaga bunga uylanib kim uni xotin qiladi, men bilmayman. Lekin sho'ri quriydi kim xotinlikka olsa. Chunki bularni erini er o'rnida ham ko'rmaydi, odam deb hurmat ham qilmaydi, odamni munosabatda ham bo'lmaydi. Chunki moldorlik vaqtincha sifatdir. Ya'ni bir lahzada mol mulkdan ajrab qolganlar qancha? Agar kelinning moliga qiziqib, unga uylanilsa va uning moli boqolsizlik qilib, uni tark etsa, mazkura kelinga qiziqish qolmaydi. Boyligi qolmaydi. Qancha odamlar lavozimda o'tirgan insonni qizini kelin qilib, unga yaxshi munosabatda bo'lib qarang. Bitta uyda 3ta kelin. Bitta ikkitasi, masalan, bittasi amaldorni qizi, ikkinchisi boyi qizi, uchinchisi bir sho'ring qurg'ur, bir oddiy kambag'allik qizi. Qachon kaltaksinsa, o'sha kambag'allik qizini boshida sinavurganda qaynona tomonidan san usan, san busan, san undoqsan, san mundoqsan, adolatsizlik qilib, boyagi boyvachchani qiziga gapira olmaydi, amaldorni qiziga gapira olmaydi. Kimga gapiradi? Bechora kambag'allik qiziga gapiradi. Lekin kambag'allik qizini odobi, uni sharmihoyosi, qaynata qaynanaga bo'lgan samimiyat, hurmati boyagi amaldor bilan boyi qizda umuman yo'q. Umuman odamgarchilik yo'q. Shunda ham o'sha kambag'allik qizi hamma narsaga turib bergan, hamma ish ko'ksini qalqon qilgan kim? Kambag'allik qizi. Oxir nima bo'ldi? Otasi lavozimdan keyin pufsasiqqa chiqdi, boyligidan ajragandan keyin u ham oddiy holatga tushdi. Keyin ko'zi ochilyapti. Qaynonalar bu borada adolat qilishligi kerak. Uni xizmatiga qarab qilsin, uni muomalasiga, uni odobiga, hurmatiga qarab qilsin. Hozir mana shu jihatdan
Kaynça kaynça zulüm koruyatken kelirler bu. Kuzunu açırıyatken yok kaynanalar, no insaflar. Kupçiligini. Sen usan, sen busan, sana otayını kıpkı geni mene bu, sana onayını kıpkı geni mene şu. Pağaradan çıkaradı mı, bir nilatta pütteden çıkaradı mı, hullas neyzesini sen çıkaraydı şu bir azab bir çıkaraydı onge. Ne maksın, kayırdan kıpırsın, yok bu sen. Senge kızını tayarlap, terbiye kılıp, sana hürmet kıladigen kılıp, oğlinge tikaramaydigan qilib, o'g'lingni rayiga qaraydigan qilib berganligini o'zi yetarli emasmi senga? Shuni o'zi senga mukofot emasmi shu senga? Qolaversa mol-mulkning ko'pligi kelinning xovliqchiga, kuyovni va uning yaqinlarini mensimaslikka sabab bo'ladi. Bu ham bor narsa. Otasi boy, og'zidan chiqqanini muhayyo qilib turibdi, hammasini yetarli qilib turibdi. Nima qiladi? Mensiydi mi kaynananı, kambagarroq kaynana kaynatanı, yok ki er kambagarroq bo'lsa mensiydi mi? Odam o'rnida ko'rmaydi. Ko'rmayotganlari bor. Birinchi o'rinda oilada o'sha hukmdorlikni qo'lga olishga harakat qiladi. Shundoq kelinlar bor, shu narsaga erishganlar bor. Kaynanani ham o'tkazib qo'yganki, erni ham o'tkazib qo'ygan. Nima sababidan? Otasini boyligi sababidan. Bir narsa desa yoqdan kelyapti. Ota Ruslan Chagayevda kaynağı haligi akalar ukaları yetaylab kelib kuyovni joyga o'tkazib ketyapti. Yo'lini ko'rsatib qo'yibdi. Nohaqlik qilib. Dindorlik bo'lmagan holatda boylik ko'pincha noqulay ishlarga sabab bo'lishi turgan gap. Dindorlik yo'qmi? Boylikdan yaxshilik kelmaydi. Boylikdan umuman yaxshilik kutib bo'lmaydi. Dindorlik bo'lmasa İkincisi, hasabu nasabı yaxşı kelin, yani ota babaları palon palon, kazo kazo insonlar. Bular degandaligi dünya tomonidan lavozim emas. O'sha bir din tomonidan, mesela ishon buvalar deydi, vali zotlar deydi, palonchi qori bu deydi, palonchi ishon bu degan zotlar, nasl nasab. Bu haqiqatda hozir nasl nasabga katta suyanadi, voha tomonlarda umuman ishon bo'lsa tamam, hammasi merna. Hammasi turaysa turadi. Bu eşonlardan deydi. O eşonu hali namaz omakım yaptı. Hali peşene sacda gitmegen. Hali kadem maçt gitmegen o eşon canvarı. Lekin onun halk eşonu başı kurtarıp haligisini kıbıyordu. Hürmetini kıbıyordu. Bir dinge kımmet adamlar. Doğru onların ata babaları hakiki münasip bugün uşandaki hürmetke. Uşa halk ortası eşon çıkırken hakiki eşonlardan bugün hakiki din, hakiki halal haramı uşa insanlarını terbiye kigen. Şimdi uşaları farzanları hazır maydana çıkan uşa eşon babalardan keletken eşonlar indi uşalar. Hali namaz okumaydı. Yani bir biraderimiz etedi bir cöyge tuyge bardi deydi. Cuma namazı gibi bari degen bari turilendir. Cuma namazı okansip tasi oturttu bize eşan bize. Bizden namaz sakit bugendi bit yaptı deydi. Utgen ili bugenlerse. Çıkarıp durup orkası ki şuna hangi şakilleti teptim deydi şu durmertte. Hayır da sakit bugen. Kimden sakit bugen? Resulullah'dan sakit bugen namaz. Ebu Bekir Sıddık Hazreti Umar'dan sakit bugen namaz. İmam-ı Azam'dan sakit bugen namaz. Kanakası ki eşan'dan sakit bugen. Hayır da var mı onge dalil hüccet?